qozog'istonda misli ko'rilmagan darajadagi suv toshqinlari kuzatilmoqda so'nggi 80 yil ichida eng yirigi deya ta'riflanayotgan toshqinlar natijasida aqmola aqtobe atrov qo'stanay pavlodar shimoliy qozog'iston va g'arbiy qozog'iston viloyatlaridagi 3702 ta turar joy binolari 562 yuz hovlilar bir ta qishloq uylari va 73 ta turli maqsadlardagi binolar vayron bo'ldi 155 ta avtomobil yo'llari toshqinda qoldi toshqin zonalaridan 72284 kishi jumladan 17217 nafar bola qutqarilgan va evakuatsiya qilingan uylari suv ostida qolgan 14430 nafar qozog'istonlik vaqtinchalik boshpanalarga joylashtirilgan toshqin oqibatlarini bartaraf etish uchun minglab ko'ngillilar va askarlar favqulodda vaziyatlar vazirligi xodimlariga ko'maklashmoqda vaziyat bo'yicha prezident to'qayev barcha davlat telekanallari orqali xalqiga murojaat qildi bunday ahvol uzoq yildan beri bo'lmagan бұл көлемі жағынан соңғы 80 жылдан бергі ең ірі табиғи апат деуге болады